Assalomu alaykum yigitlar, qizlar. Bugun biz sizlar bilan nazariy mexanikaning navbatdagi darsini boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz, demak bu 15-chi mavzu, nuqta dinamikasining umumiy teoremalari. Bu teorema sizlarda mana shu D6 topshirig'ingiz, ya'ni dinamikaning umumiy teoremalarini moddiy nuqtaning harakatini o'rganishga qo'llash degan mavzuga bag'ishlangan. Mana shu D6 topshirig'ida siz albatta ikkita umumiy teoremani va bitta prinsipni bilishingiz kerak. Shulardan bittasi mana bugun o'tamiz. Demak, moddiy nuqtaning harakat miqdorida o'zgarish haqidagi teorema, ikkinchisi kinetik energiyaning o'zgarish haqidagi teorema va nihoyat moddiy nuqta uchun Dalander prinsipi. Mana shu 3ta narsani bilgan odam bemalol D6 topshiriqni yecha oladi. Mana bugungi mavzuga kelsak, nuqta dinamikasining umumiy teoremalari bu asosiy mavzu, ya'ni rejaga kelsak. Birinchi reja: moddiy nuqta dinamikasining umumiy teoremalari, moddiy nuqtaning harakat miqdori, kuch impulsi degan tushunchalarni beramiz. Ikkinchi reja: moddiy nuqta harakat miqdorining o'zgarish haqidagi teorema, buni ta'riflab nima deydi tushuntirib beramiz. Uchinchi reja: moddiy nuqta harakat miqdori momentining o'zgarish haqidagi teorema, ya'ni momentlar teoremasi. To'rtinchi reja: markaziy kuch ta'siridagi harakat, yuzalar qonuni va nihoyat kuchning bajargan ishi va quvvat to'g'risida tushunchalar beramiz. Mana shu berilgan reja bo'yicha agar savollar bo'lmasa, men demak keyingi slaydga o'taman. Xo'p. Demak, kim ekan bu yerda? Kimdir kelyapti mana. Xo'p. Mana endi demak bu keyingi slaydimiz. Bu nima ekan? Birinchidan biz sizlar bilan mana shu harakat miqdori degan narsaga tushuncha berishimiz kerak. Demak, bu dinamikaning eng asosiy xarakteristikalaridan biri bo'lib, bu moddiy nuqtaning harakat miqdori hisoblanadi. Demak, moddiy nuqtaning harakat miqdori nima ekan? Demak, harakat miqdori deb nuqtaning massasini uning tezlik vektoriga ko'paytmasiga teng bo'lgan vektor miqdorga yoki vektor qiymatga aytilar ekan. Tabiatda bilasiz, skalar miqdorlar bor va vektor miqdorlar bor. Skalar miqdor faqat son qiymati bilan to'liq aniqlanadi. Masalan, oy, kun, massa, bular hammasi gapirsak, demak biz darrov tushunamiz. Lekin vektor miqdorlar, masalan, tezlik, tezlanish, kuch, ana bularni biz gapirgan paytimizda albatta buning faqat son qiymati emas, yo'nalishini ham gapirishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun, demak, moddiy nuqtaning harakat miqdori ham bu massa bilan tezlikni ko'paytmasiga teng bo'lib, vektor ko'paytmasi vektor qiymatga ega ekan. Bu qanday yo'naladi? Masalan, bilasiz, moddiy nuqtaning tezligi ana shu trayektoriyaga urinma bo'ylab yo'nalgan bo'ladi. Demak, bu harakat miqdori vektori ham ana shu tezlik bo'yicha, ya'ni shu nuqtaga o'tkazilgan urinma bo'ylab yo'nalgan bo'ladi. Harakat miqdorining o'lchov birligi xalqaro birliklar sistemasi, ya'ni si sistemasida 1 kilogram metr taqsim sekund. Bu yerda e'tibor bersanglar, masalan, deylik, massani o'lchov birligi kilogram va tezlikni o'lchov birligi metr taqsim sekund. Ana shundan kelib chiqib biz, demak, shu narsani yoza olamiz. Endi biz sizlar bilan bundan tashqari yana 1 newton ko'paygan sekund bo'lishi mumkin ekan va bir o'zimiz yana boshqa birliklar sistemamiz bor, MKGSS degan sistema. Unda 1 kilogram ko'paygan sekund bilan o'lchanar ekan. Shu o'lchov birliklarga ham e'tibor berib qo'yinglar, sababiki test savollarida aytish mumkin: harakat miqdorining o'lchov birligi nima deganda, albatta xalqaro sistemada mana bu deb yozasiz, MKSda mana bu deb yozasiz. Demak, keyingi tushunchamizdan bittasi kuch impulsi. Demak, kuch impulsi bu nima ekan? Ma'lum vaqt ichida kuchning nuqtaga bo'lgan ta'sirini, demak, ana shu xarakterlaydigan kattalik ekan. Demak, avvaliga biz elementar impuls degan tushunchani o'rganamiz. Ya'ni kuchning elementar vaqt ichidagi impulsi nima? Kuchning elementar impulsi deb kuchni delta t vaqtga ko'paytmasidan iborat bo'lgan vektor qiymatga aytiladi. Ya'ni mana bu elementar impuls ds, biz ham impulsni s harfi bilan belgilaganmiz. Ana shu, demak, bizning formula bo'yicha mana kuchning miqdori f ni ko'paytiramiz dt vaqtga. Bu elementar bo'lgani uchun oldida d ishorasi turibdi. Mana endi keyingiga o'tamiz. Xo'p.
Bu maddi nokta hareket miktarının özgarış hakkında geçeriyemeni ben size yine ifade edebilirim. Demek bilesiz noktanın masası özgarmaz, müsbat kıymetten ibaret. Onun tezlenişini bilesiz A beraber DV taksim dedi. Yani bilesiz hareket kanunu X'ten vakit boyunca bir mertte hasıl tezlikni beradi ve tezlikten yine bir mertte vakit boyunca hasıl olsak tezlenişini beradi. Çünkü şu mana A beraber DV taksim dedi'ni etibarga olamiz. Bilesiz dinamikanın asosiy kanunu ne miydi? Asosiy kanun demek mana massa bilan tezlenişinin ko'paytmasi ta'sir qilayotgan kuchlarning geometrik yig'indisiga teng va bu kuchlar albatta tezlanish bo'yicha yo'nalgan bo'ladi. Ana shu tenglamani biz endi A'nın ifodasini, ya'ni dv taqsim dt'ni olib kelib mana bu formulaga yani A'ni o'rniga qo'yamiz. Natija nima bo'ladi? Mana bu formula kelib chiqadi. D mv dt, ya'ni harakat miqdoridan vaqt bo'yicha olingan hosila barobar ekan o'ng tomoni o'sha barcha kuchlarni, demak, geometrik yig'indisi. Ana shu tenglama bir vaqtni o'zida nuqtaning harakat miqdorini o'zgarish haqidagi teoremani differensial formasini ifodalar ekan. Demak, nuqtaning harakat miqdoridan vaqt bo'yicha olingan birinchi tartibli hosila shu nuqtaga ta'sir etuvchi kuchlarning vektor yig'indisiga, ya'ni geometrik yig'indisiga teng degan tushuncha kelib chiqadi. Bu narsani juda ham yaxshi esda saqlab qolinglar, sababki test savollarda shu nuqta harakat miqdorini o'zgarish haqidagi teoremani vektor ko'rinishi qanday bo'ladi deganda mana shu formula esda qolsin. Shu formula vektorni ifodalaydi. Endi biz mana shu biron bir nuqtani harakatini, masalan, M0 dan M ga yoki M1 ga qarab harakat qilyapti deb faraz qilsak, u holda shu harakat miqdorining o'zgarishi, ya'ni nima degani o'zgarish degani, oxirgi vaziyatdagi, ya'ni M1 vaziyatdagi harakat miqdoridan MV1 dan ayiramiz birinchi avvalgi vaziyatdagi harakat miqdorini MV0 ni. Mana shu barobar ekan barcha kuch impulslarining yig'indisiga. Demak, bu teoremani mana bunday biz ta'riflasak bo'lar ekan. Nuqtaning ma'lum vaqt oralig'i ichida harakat miqdorining o'zgarishi shu vaqt oralig'ida nuqtaga ta'sir etayotgan barcha kuchlarning impulslarning yig'indisiga teng ekan. Bu narsa albatta test savollarida bor. Ya'ni bu shunday bo'lishi mumkin, masalan, harakat miqdori o'zgarishini tugal formasi degan ham bo'lishi mumkin, tugal so'zga e'tibor beringlar, yoki chekli o'zgarishdagi ko'rinishi deganda ham mana shu narsaga e'tibor beringlar. Yana qaytaraman, sizlarda mana shu test savollarida meni bu sizlarda nima deydi, chalkashtirish maqsadida emas, ozgina bo'lsa ham sizni haligi bilim saviyangiz oshsin, ko'proq narsani biling degan tarzda mana shu tushunchalar berilgan. Demak, tugal forma deganda ham shu narsani belgilaysizlar yoki chekli oraliqdagi o'zgarishi deganda ham mana shu formulani belgilaysizlar. Yana qaytaraman, bu sizlarni chaqirish uchun emas, balki mana shu ozgina bo'lsa ham bilimlarni oshirish maqsadida qilingan narsalar. Endi keyingiga o'tamiz. Bu yerda shu hozirgi bayon etilgan harakat miqdorini o'zgarish haqidagi teoremani bitta masalada ko'ramiz. Ya'ni teoremani yana bir esga olamiz. Demak, moddiy nuqta uchun harakat miqdorining o'zgarishi barcha kuch impulslarining yig'indisiga teng ekan. Mana endi bu yerda bitta masala bor. Massasi mana ko'ryapsizlar 2 kilogram bo'lgan moddiy nuqta. Moddiy nuqta nimaligini bilasizlar? Demak, mana shu ko'rilayotgan masala doirasida shakllari e'tiborga emas, lekin massaga ega bo'lgan jismga biz moddiy nuqta deb atar edik. Mana shu moddiy nuqta, demak, v barobar 4 metr taqsim sekund tezlik bilan mana bu aylana bo'ylab harakat qilmoqda. Nuqta aylananing 4 dan 1 qismini bosib o'tganda qancha kuch impulsi bo'ladi? Ana shuni hisoblang degan masala. Ya'ni nuqta mana bu M0 dan M1 vaziyatga, ya'ni aylananing 4 dan 1 qismini bosib o'tdi. Ana shu paytda uning kuch impulsi nimaga teng degan masala. Mana endi biz mana shu berilgan masala uchun harakat miqdorining o'zgarish haqidagi teoremani yozamiz. Ya'ni bu nima edi?
m1 nuqtaning harakat miqdoridan, ya'ni m v1dan yoki v1 ko'paygan m dan mana bu m0 nuqtaning harakat miqdorini m va 0 ni ayiramiz. Mana shu ayirma bizga nimani beradi? Harakat miqdorini o'zgarishi beradi. Bu esa o'z nimasida barcha kuch impulslarini yig'indisiga teng. Endi buni demak vektor ko'rinishida yozib olamiz. Demak mana bu nuqtaga avvalambor m0 nuqtaning harakat miqdori m0 ni bunday joylashtiramiz. Chunki harakat ko'ryapsiz, bu ketyapti. Har doim tezlik mana shu trayektoriyaga urinma bo'yicha yo'nalgan edi. Shuning uchun mana bu m0 nuqtaning harakat miqdori. Endi mana bu yerga keldik. M1 nuqta. Ko'ryapsiz, M1 nuqta albatta bu yerda urinma bo'yicha mamdi ketyapti. Buning harakat miqdori MV1 mana shu Y o'qi yuqoriga yo'nalgan bo'lsa, pastga qarab ketmoqda. Demak, bizda nima bo'ldi? Agar mana bu biz ikkala vektorni tuzib turib, ularni bunday qo'shib qo'ysak, biz ana shu kuch impulsini natijaviy xorasini holatini olamiz. Demak, biz bilasiz Pifagor teoremasidan mana bu yerda S, bu yerda nima bo'lyapti? To'g'ri burchakli uch burchakning gipotenuzasi. Gipotenuza nimaga teng edi? Mana shu katetlar kvadratlarini yig'indisidan olingan mana bu kvadrat ildiz. Demak, bu yerda m va 0 ning kvadrati, demak m kvadrat va 0 kvadrat, m va 1 ning kvadrati m kvadrat va 1 kvadrat. Ikkalasi ham m kvadrat bo'lgani uchun qavsdan chiqarib turib, demak ildizdan m chiqadi. Natijada m ildiz ostida va 1 kvadrat plus va 0 kvadrat. Ana bizga mana shu so'ralayotgan harakat miqdoridan hosil bo'lgan kuch impulsini aniqladik. Lekin masalan shartiga ko'ra tezlik bir xil, ya'ni v0 ham v1 ham vga teng. Shuning uchun v0 bilan v1 ni o'rniga v ni qo'ysak, bu nima bo'ladi? 2 v kvadrat. Albatta v kvadratdan v chiqadi, natijada mana bu formula o'rinli bo'ladi. mv ko'paygan ildiz ostida 2. Berilgan qiymatlarni massa bilan tezlikni va ildiz ostida 2 dan taxminan 1/141 ni chiqazib turib, mana bu natijaga erishamiz. Demak, berilgan masalaning javobi S barobar 11.3 kilogramm metr taqsim sekund. Xuddi shu masala test savolida ham bo'lishi mumkin. Bu yerda aytiladi, massasi m bo'lgan shu deylik nuqta harakat qilyapti, uning demak impuls nimaga teng deyiladi-da javobda S demak masalan deylik 11.3, 12, 14 va hokazo har qaysi holda bo'lishi mumkin. Siz albatta mana shu masalani esga olinglar va 11.3 degan demak qiymatni belgilanglar. Endi bu narsani biz analitik usulda ham hisoblasak bo'ladi. Bu nima degani? Bu degani mana bu kuch impulsini x o'qidagi mana bu x o'qi desak proyeksiyasi SX. Bu nimaga teng? Ko'ryapsiz, bu m va 0 ga teng. Endi xuddi shuningdek biz y o'qini yuqoriga deb olganmiz, lekin masalan sharti bo'yicha mana bu m va 1 nima bo'lyapti? Bu o'qqa teskari harakat qilmoqda. Demak, SY deganimiz minus m va 1. Endi matematikadan bilasizlar yoki o'sha o'zimiz kinematika masalalarida ko'rganmiz, agar tezlikni x, y o'qlaridagi proyeksiyalar ma'lum bo'lsa, ya'ni vx, vy ma'lum bo'lsa, ularni kvadratga oshirib qo'shib ildiz olsak, v ni o'zi kelib chiqar edi. Demak, bizda impulsning x, y o'qlaridagi proyeksiyalari mavjud. Ularni biz kvadratga oshirib mana qo'shib kvadrat ildiz olsak, xuddi mana shu natijani o'zi kelib chiqadi. Demak, biz ikkita usulda ham mana shu harakat miqdori qanday bo'lishini ko'rib chiqdik. Endi biz sizlar bilan keyingi tushunchalarga o'tamiz. Mana shu hozirgi aytilgan harakat miqdori uning o'zgarish haqidagi teoremada kimda qanday savollar bor? Agar savollar bo'lsa, bemalol mendan so'rashinglar mumkin. Savollar bormi yo'qmi? Agar biron narsa tushunmayotgan bo'lsangiz, qo'l ko'tarib bemalol so'rashinglar mumkin. Yo bo'lmasa, ana shu mavzuning oxirida vaqt beraman. Har qanday savollar bo'lsa, bemalol gaplashinglar mumkin. Ana endi, demak, biz keyingisiga o'tamiz. Xo'sh. Ana. Endi mavzu bo'yicha moddiy nuqta harakat miqdori momentining o'zgarish haqidagi teorema, ya'ni momentlar teoremasi.
test savollarida shunday bo'lishi mümkün. Moddiy nuqta harakat miqdori momentining o'zgarishi haqidagi teorema nima deydi? Bu bitta savol bo'lishi mumkin. Aylanib kelib boshqa savolda momentlar teoremasi nima deydi degan savol bo'lishi mumkin. Ana shu savollarga biz hozir bitta to'g'ri javobni beramiz. Demak, moddiy nuqta harakat miqdorining biror markazga nisbatan momenti deb, masalan, deylik biror bir 0 nuqtani markaz deb olsak, ana shu M0, ya'ni moment 0 nuqtamizdan MV dan iborat bo'lgan vektor qiymatga aytiladi. Demak, qaytaraman, agar harakat miqdorining momenti nima desa, ana bu formulani ko'rsatasizlar. Demak, M0 nima uchun? Chunki biz eshingizda bo'lsa, moment olayotganda nima qilardik? M0 F edi. F kuchdan 0 nuqtaga nisbatan olingan moment deylar edi. Bu yerda endi ko'ryapsizlar, xuddi shuni o'zi harakat miqdoridan biror bir nuqtaga nisbatan olingan moment. Ana endi bu yerda biz buni M0 MV yoki buni bilasiz. Mana bu harakat miqdorini o'zini radius vektor R va MV vektor ko'paytirma orqali yozsak ham bo'ladi. Bu ana shu momentning ta'rifidan kelib chiqib yoziladi. Bu yerda R nima edi? Ana shu O markazdan yoki mana 0 markazdan o'sha harakatlanayotgan nuqtaga o'tkazilgan radius vektor. Demak, R bu yerda radius vektor. Demak, nuqtaning birorta qo'zg'almas markazga nisbatan harakat miqdori momentidan vaqt bo'yicha olingan birinchi tartibli hosila shu moddiy nuqtaga ta'sir etuvchi kuchlarning ushbu markazga nisbatan olingan momentiga teng ekan. Yana qaytaraman, nuqtaning birorta qo'zg'almas nuqtaga yoki markazga nisbatan harakat miqdori momentidan vaqt bo'yicha olingan birinchi tartibli hosila shu moddiy nuqtaga ta'sir etuvchi kuchlarning ushbu markazga nisbatan olingan momentiga teng ekan. Ya'ni bu aytilgan ifodani ddt, ya'ni bu rmv barobar rf yoki ddt m0mv, mana bu rf bizga nima edi? Bu nuqtaga nisbatan olingan kuch momenti edi. Ana shu formulani yoddan chiqarish kerak emas. Yana qaytaraman, bu formula moddiy nuqta harakat miqdori momentining o'zgarishi haqidagi teorema deyiladi yoki momentlar teoremasi deyiladi. Endi men boya sizlarga aytganimdek, kuchning bajargan ishi degan temamizdan bor. Nima uchun buni bilishimiz kerak? Sababiki, o'sha D6 topshiriqni bajarayotganda albatta sizlar harakat miqdorini o'zgarish haqidagi teoremadan tashqari kinetik energiyaning o'zgarish haqidagi teoremani ham qo'llashingiz kerak bo'ladi. Ana shu kinetik energiyani o'zgarish haqidagi teoremani demak sizlarga aytishdan avval kuchning bajargan ishi quvvat haqida biroz tushuncha beraman. Demak, moddiy nuqtaga qo'yilgan kuchning bajargan ishi mana dA barobar F tau des. Esizde bo'lsa ish nima edi? Kuchni masofaga ko'paytmasi edi. Yoki F tau nima? F tau. F tau bu yerda mana bu M nuqtaga ta'sir qilayotgan F kuchning urinma o'qdagi proyeksiyasi yoki kuchning ana shu urinma o'qdagi tashkil etuvchisi. DS esa bu yerda M nuqtaning elementar ko'chishining moduli. Demak, bu yerda D nima bo'lyapti? Elementar qiymatning belgisi. Lekin bu diferensial, u biz oldinga o'tganda diferensial belgi emas. Bu faqat elementar ishning belgisini ko'rsatadi. Elementar ishning ishorasi mana bu oradagi alfa burchak va kosinus alfaning ishorasi orqali aniqlanadi. Agar alfa burchak o'tkir bo'lsa, demak ish musbat bo'ladi. Alfa burchak 0 bo'lsa, elementar ish mana bu formula bilan aniqlanadi. Bu yerda f o'zgarmas. Ya'ni a barobar mana bu plus minus f ko'paygan mana shu formula bilan aniqlanadi. Endi agar alfa burchagimiz o'tmas bo'lishi mumkin ekan, u holda ish manfiy bo'ladi. Alfa burchak 180 gradus bo'lsa, elementar ish mana bu formula bilan aniqlanadi. Bu yerda a barobar mana bularning yig'indisi. Agar mabodo ular, ya'ni alfa burchagimiz 90 gradus bo'lsa, ya'ni kuch harakat yo'nalishiga perpendikular bo'lsa, u holda
bajarilgan elementar ishimiz 0 ga teng bo'ladi. Endi a barobar 0 qoldi, a 0 ga teng bo'ladi. Ana shu xulosalarni esga olib qo'yinglar. Sababiki test savollarda mana shu alfa burchak musbat bo'lganda nima bo'ladi? Yoki alfa burchak manfiy bo'lganda nima bo'ladi? O'tkir bo'lsa nima bo'ladi? O'tmas bo'lsa nima bo'ladi? Ana shularni hammasini bir oz esga olib qo'ysanglar, test savollarda qiynalmaysizlar. Endi biz shu narsani mana bu matematik tahlilini ko'ramiz. Ya'ni nuqtamiz, mana nuqtamiz M0 dan M ga qarab harakat qilyapti. M nuqtamiz M0 aylanib mana M1 vaziyatga keldi. Ana shu M0 dan M1 ga borgan mana bu M nuqtaning demak bajargan ishi nima teng bo'lar ekan? Ana shu M0 dan M1 gacha bo'lgan aniq integral ko'paygan f tau des. Yoki biz f tauni mana bu ko'rinishda ham yozsak bo'lardi. Ya'ni x, y, z o'qlaridagi kuchlarning proyeksiyasini ularning diferensial orqali ifodalasak, mana shu kelib chiqadi. Demak, ishning o'lchov birligi xalqaro birliklar sistemasi, si sistemasida 1 joulga teng. 1 joul degani, demak 1 newton ko'paytirilgan metr yoki 1 kilogram metr kvadrat taqsim sekund kvadrat. MKG sistemasida esa bu 1 kilogram metrni ifodalaydi. Endi biz sizlar bilan mana shu masala yechayotganda quvvat degan tushunchani ham bir bilishimiz kerak ekan. Quvvat deb vaqt birligi ichida bajarilgan ishga aytiladi. Agar ish bir maromda olib borilsa, u holda quvvat n, demak quvvatni n bilan belgilaymiz, barobar ekan a bo'lingan t. Bu yerda t a ishni bajarish uchun ketgan vaqt. Demak, umumiy holda quvvat quyidagi formula bilan aniqlanadi. Ya'ni n barobar d taqsim dt. Ani bajarilgan ishdan vaqt bo'yicha olingan hosila. Lekin d ani o'zini boya formulada ko'rdik, nima teng edi? F tau ko'paygan ds bo'lingan dt. Lekin ana bu kinematika bo'limidan bilasizlar, ds taqsim dt bizga nimani berar edi? Tezlikni berar edi. Shunday qilib, quvvat barobar ekan f tau ko'paygan v. Ya'ni quvvat kuchning urinma o'qdagi tashkil etuvchisini, ya'ni urinma o'qdagi proyeksiyasi f tau ni tezlikka bo'lgan ko'paytmasi bilan aniqlanar ekan. Mana bu formulani ham eslab qo'yinglar, sababiki test savollarda quvvat nima deganda mana bu ham bo'lishi mumkin. Mana o'zi d taqsim dt ham bo'lishi mumkin. F tau d taqsim dt ham bo'lishi mumkin yoki f tau ko'paygan v ham bo'lishi mumkin. Shunga e'tibor beringlar. Mana bu hammasi bizga demak quvvatni formulasini ifodalaydi. Endi quvvat nima deb o'lchanadi? Quvvat xalqaro birliklar sistemasida vat bilan o'lchanadi. 1 vat bu 1 joule taqsim sekund. MKG SS sistemasida esa 1 kilogram metr taqsim sekund. Va texnikada quvvatni birligi sifatida 736 vat yoki 75 kilogram metr bo'lingan sekundga teng bo'lgan bir ot kuchi ishlatiladi. Demak, test savollarida agar bir ot kuchi nima deganda aytishimiz kerak. 75 kilogram metr taqsim sekund yoki 736 vat. Ana shu raqamlar esda qolsin. Sababiki testda arzimagan savol bilan masalan 1 ball, 2 ball yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun yana qaytaraman, bular hammasi sizlarda shu kichkina elementar narsa bo'lgani bilan bular test savollarida ishtirok etadi. Demak, mashinaning bajargan ishini uning quvvatini vaqtga bo'lgan ko'paytmasi orqali o'lchash mumkin. Shu sababli ishning texnikada foydalanilgan kilovat soatdan iborat o'lchov birligi ham paydo bo'ldi. Masalan, deylik 1 kilovat soat deganimiz 3.6 10^6 bo'lishi kerak joul yoki 367100 kilogram metr. Mana bularni e'tiborga olib qo'ysanglar, siz albatta ana shu berilgan savollarga to'g'ri javob berasizlar. O'ylaymanki, har qanaqa deylik
savollarga doim tayyor bo'lasizlar. Mana bugungi qisqacha men sizlarga aytmoqchi bo'lgan ma'ruzam shundan iborat edi. Agar savollar bo'lsa, mana bemalol mana shu mavzu bo'yicha so'rashinglar mumkin. Kimda qanaqa savollar bor, so'ranglar. Javohir, savol bormi, yo'qmi? Nazarbek, savol bormi? Yo'qmi? Agar savollar bo'lmasa, men sizlarga bugungi demonstratsiyani yakunlayman. Endi hammadan iltimos, o'zingizlarni mana shu deylik videolarni yoqib qo'yinglar. Men bir marta rasmga olib turib, demak shu bilan sizlarni mana shu deylik dekanatga shu narsani tatbiq etaman. Qani hamma o'zini iltimos, videoni yoqib yuboringlar. Qani hamma yoqsin videoni. Nazarbek, Hamrayev. Hamrayev yoqing. Yulduz. Nozima, qani yoqinglar videoni. Hammalar bir-bir rasmni tushib olaylik. Hamidjonov, Umida, yoqmaysizlarmi videoni? Bo'linglar, yoqinglar. Nima, mendan uyalyapsizlarmi yo sizlar faqat yoqib qo'yib ketaverganmisizlar, ko'rinmaysizlarmi? Men dekanatga aytaman, mana bular dastur qatnashdi, lekin ularni faqat nima dedi? Kompyuteri yoki telefoni qatnashdi deyman. O'zi bular rasmga ko'rinmayapti deyman. To'g'rimi? Nozima, nimaga rasmni ochmayapsiz? Qani, bo'la qolinglar. Xo'p, mana Yulduz ko'rindilar. Qani Yulduz, yana yo'q qoldiz mana. Umida bor mana. Qolganlarchi? Qani, nimaga uyalyapsizlar mendan? Bo'la qolinglar. Jamami, nomlamayman, Ruzno Altin Mo'ydinov sunnatullo. Xo'p, qani yozib qo'ydinglarmi? Niyozib, kim u Niyozib? Nega rasmni video ko'rinmayapti? Niyozib. Xo'p, agar demak mavzu bo'yicha savollar bo'lmasa, bugungi darsni yakunlaymiz. E'tiborlar uchun rahmat. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr.